Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz faoliyatchilari va bizni ko'rib borayotgan do'stlar. Video darslaringiz yoqayotgan bo'lsa, albatta bizni YouTube kanalimiz rivojlanishiga albatta o'z hissalaringizni qo'shinglar. Demak, bugungi video roligimda o'z ovozingiz orqali tashqi qurilmalarni boshqarishingiz mumkin. Ya'ni video lavhani qo'yaman. Agar bizni kuzatib borsalaring, darslaringizni ko'rib o'rganib xuddi shu uringa sanab yetishasizlar. Demak, kinolarda ko'rgan bo'lsalaring, haligi Железный человек va boshqa kinolarda kompyuter bilan muloqotlar qilib, bir narsalarni yoqib o'chirib, xullas kontrol qilib, bunga shunga o'xshagan proyekt qilganman, ya'ni proyekt Katrina. 5 yil avval bu proyektni tayyorlab qo'yganman. Video lavhasini video roligimdan keyin qo'yib ko'rsataman. Demak, tushungan bo'lsalaring, o'z ovozingiz orqali tashqi qurilmalar, ya'ni lampochka deysizmi? Mana bunday lampochka deysizmi, shuni ovoz orqali o'chirib yoqib, xullas kontrol qilasiz. Demak, bizni YouTube kanalimizga podpisatsiya bo'lib, bizni YouTube kanalimizni rivojlanishiga albatta o'z hissalaringizni qo'shinglar. Demak, video lavhani ko'ringlar. Xo'p, qurilmani ko'rinishi, tayyorlangan qurilmani, mana o'sha qurilma. Hozir endi kompyuter dasturini ochib, ko'ramiz qanday ishlash kerakligini. Qurilmani ko'rinishi, platani rasmi. Mana Visual Studio dastur tuzib chiqilgan. Demak, bizni YouTube kanalimizni kuzatib borsalaring, Visual Studio dasturida, ya'ni kompyuterga qanday programma tuzishni ham o'rgatib boshlaymiz tez orada. Demak, mana tuzgan dasturimiz yorliq ochilishni boshladi. Mana bu yerda reklama ketadi, yana zagruzka ketadi tuzilgan programmani. Это реклама на этого шиту. Mana bu tugmacha bosilganda Katrina o'zi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tadi. Ya'ni qanday ishlash kerakligi va sizga qanday ishlashni bu programmada o'zi o'rgatadi Katrina. Programma запускается. Подождите. Заходим в голосовое управление. Start computer. Да, я вас слушаю. Start what is your name computer? Меня зовут Катрина. Start button 1 computer. Один включена. Вот, сейчас посмотрим. Start button 2 computer. P2 включено. Start computer. Отключаю все порты. Start 1 computer. P1 включено. Start pump computer. P5 включено. Start button 2 computer. P2 включено. Отключается. Start clear computer. Start clear computer. Очищаю текст. Start computer. Start computer. Отключаю все порты. Вот. Start, I love you, Катерина. Я тоже тебя люблю. Угу, спасибо. Start clear computer. Очищаю текст. Start computer. Да, я вас слушаю. Start, what is your name, computer? Меня зовут Катрина. Хорошо, это наше голосовое управление. Сейчас рассмотрим графику. Mana ko'rgan bo'lsalaring, o'sha kompyuter bilan muloqot tizimi va tashqi qurilmalarni biz aytgan buyruqlarni bajara beradi. Demak, bu yerda grafikский kontrol, ya'ni grafik holatda ключатор, пульчаторлар o'chirib yoqadigan yorliq hosil qilganman o'sha Visual Studio dasturida. Endi mana o'chirib yoqib ko'ramiz mana. Ключатордан yoqamiz, bitta lampochka yonadi, yana bitta ключатордан yoqamiz, ikkinchi lampochka o'chib yonadi. Xullas aytganimda bu proyektni bir 5-6 yil avval nariyaqada qilib tayyorlab, xullas bir stanokka qo'yib tekshirib ishlatib ko'rilgan. Demak, o'sha golosovoy upravleniyasi bor. Masalan, o'sha stanoklarni ovoz orqali o'chirib yoqib kontrol qilish imkoniyatini bergan. Demak, bizni YouTube kanalga podpisatsiya bo'lish esdan chiqmadi. Mana bunday qiziqarli qurilmalarni terishni sizlarga o'rgatib boramiz. Demak, bizni darslarda har doim kuzatib boringlar va birortasini ham qoldirmasdan klass bosib, YouTube kanalimiz rivojlanishiga albatta o'z hissalaringizni qo'shinglar. Demak, videoda ko'ringlar. Demak, mana hozir dastur tuzuvchini, ya'ni Kamila Kantor endi qisqacha ma'lumot berib bo'ladi, chunki har doim dastur tuzganimda o'zim haqimda qisqacha ma'lumot berib, kim tomonidan tuzilgan, har bitta programmada bo'ladi. Demak, kim tomonidan tuzilgan va nechanchi yil qilib qo'yilganligini yozib qo'yiladi. Demak, mana Oybek Mamadaliyev
sizlarni YouTube kanalimizda kuzatib, darslar o'rgatib borayotgan usta Oybek. Demak, bizning YouTube kanalimizga podpisatsiya bo'lish esdan chiqmasin. Klass bosinglar, YouTube kanalimiz rivojlanishiga albatta o'z hissalarini qo'shinglar. Hozircha xayr deb qolmayman. Mana bunday chiroyli qurilmalarni bizdan kutib qolinglar.